2023-yilda to'r yarim sotik joyga uy qilish qanchaga tushadi? Videoni oxirigacha ko'ring, narxini oxirida aytib o'taman. Ushbu uyimiz Namangan tumanida joylashgan, jami yer maydoni 4.5 sotik joyga qurilgan, 5 ta xonadan iborat. Qani birgalikda ko'rib chiqamiz. Hovlimizga kirganingizda darvozaxonamiz juda ham keng, bemalol 2 ta mashina joylashadi. Darvozaxonamizdan keyin bitta mehmonxonamiz 6 metrga 3.5 joyga joylashgan. Bu mehmonxonaga kirish 2 tomonlama udobli. Keyingi xonamiz spanli 4.5 ga 3.5 joyga qilingan bitta sanuzel ichida. Spanlimizdan keyin bitta kattagina 8.5 ga 3.5 joyga oshxona qilingan, tagida podval bilan. Keyingi xonamiz rom uchun mo'ljallangan, ichkari kattalar uchun spanli bitta sanuzelni o'z ichiga olgan. Hovlimizning orqa tarafida tandir o'choq uchun ham joy tashlab ketilgan. Eng qiziq joyi, ushbu uyimiz shu holatga kelguniga qadar 26 ming dollar pul sarf qilingan. Ushbu uyimizni remontiga qancha pul ketadi deb o'ylaysizlar? O'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring.